Topmay qara, hamma narsani hal qilgansan, a? Ha, aniq shu do'kon ish qilib, Hamdam Sobirov qani? Kelgan, kelgan. Ana chiqyapti. Давай, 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 boshla. Ilk uchrashgan joyimiz esingdami? O deparas. Bir so'm pul ishlatmabsan, a? Hamdam qani? Alahon. Mittimi? Marry me. Manga turmushga chiqing. Sen buzib. Mashrabim! Onasini emsin. Voy, voy, onani qo'y, ona. Mali. Har bir istagim Mangami? Ey, конечно, sanga. topgan, menga tosh otganga jonim. Roziman. O'ldirdingiz. Voy, enangni emgur. Mali, mani diqqat bilan eshitgan, endi gapiradigan paytim keldi. Sanga o'ylarim nima ko'rdim? Men baxtimni oddiygina mana shu qizdan topdim. Sen o'ylaysan, mana Bogema 002 do'koni menga kerakmi? Yo'q. Bu qiz oddiylik kerak. Man Bogema 002 ni xo'jayini emasman. Man bu yerda уборщица bo'lib ishlayman, aka, ha. Oh, mening jufti halol. Apting qursin kaleni. Voy bola, jirtanmi? Mali, benzin olib keldim. Yo'q, boraylik, ikkalasini zo'r yonadi. Jinni bo'lganmisan? Yo'q. Erimni kechirmoqchiman. Shu babni kering kechirasanmi? Oh, ati 95 benzin olib kelib o'tirman, ovora qilding mani. Ey, ularning kechiraveradi, safar bo'laveradi. Kechiraveradi, safar bo'laveradi. Kechirdi deb xursand bo'lmang. Chiqa olsangiz, uyga yetib olasiz.